Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz, sizlar uchun yana bir tadbirkorlarimiz uchun bu do'kon sotilmoqda. Surxondaryo viloyati Uzun tumanidagi Sherdil markazida, mana Katta bozorda yo'liga ketish yo'lida, shundoqqina markazda mostdan keyin, militsiyaxonadan o'tgandan keyin. Xo'p, mana bu yerda hamma biladi, bu tomonda to'g'risida birinchi bog'cha bor. Buni ham hamma ko'pchilik uzunliklar biladi. Shu mana Sherdil markazini birinchi qavatida 65 kvadrat metrlik do'kon sotilmoqda. Sizlar uchun hozir ichkari tomondan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu markazning birinchi qavatidagi do'kon. Xo'p, bu do'konimiz bitta xonadan iborat. Bahoriston Uzun tumani, Bahoriston mahallasida joylashgan bo'lib, bu 13:5. Hozir do'konni ichki tomondan ko'rsatib o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, bu kirish tomoni do'konimizning akfa qilingan tashqari tomondan. Xo'p, mana bu esa ichki qismi. Xo'p, ichki qismiga keladigan bo'lsak, yerlarda o'zini kafellar terilgan va remonti qilingan. Wi-Fi bor bu xonani o'zida. Wi-Fi doimiy ishlab turadi. Bu yerda televizor qo'yish uchun o'zini kronshteyni bor, konditsioner qo'yilgan. Ko'rib turganingizda. Xo'p, bu do'kon 13:5 razmerda va 65 metr kvadrat bitta xonadan iborat. Uzun tumani Bahoriston mahallasida joylashgan bo'lib, har bir kvadrat metrini $550 deyishyapti. Yana kelishiladigan joy bor ekan. Bemalol ekranlaringizda ko'rib turgan telefon nomerlariga bog'lanib, yarnanini ham narxini gaplashishingiz mumkin. Kelishiladigan joy bo'ladi albatta. Tadbirkorlik qilaman degan aka-opalarimiz uchun juda ham qulay joyda joylashgan. Tadbirkorlar uchun juda ham zo'r joy. Bemalol ekranlaringizda ko'rib turgan telefon nomerlariga bog'lanib, egasi bilan kelishib olishingiz mumkin. Narxi $550 har bir kvadrat metri. Demak, shuni hisoblab olaverasiz o'zingiz va kelishiladigan joyi bor. Egasi bilan bemalol ekranlaringizda ko'rib turgan telefon nomerlariga bog'laning. E'tiboringiz uchun rahmat.